Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda full stack JavaScript loyihamizni, ya'ni full stack JavaScript darsimizning loyihamizni front qismini yozishni boshlaymiz. Ya'ni bugungi birinchi darsda Webpack, ESLint, Babel, StyleLint, CommitLint va shunga o'xshash yordamchi har xil kutubxonalarni nastroyka qilamiz va React birinchi loyihamizni ishga tushirib, bu narsa hammasi ishlayotganini tekshiramiz. Xo'sh, React ya'ni front qismimizda UI kutubxona sifatida Ant dizaynni ishlatamiz va bu xo'sh, ya'ni Ant dizayn kutubxonasini uni ham o'rnatamiz va tekshirib ko'ramiz. Ant dizayn xo'sh, buning uchun bizani klient qismimiz uchun alohida folder yaratamiz. Klient degan va o'sha folderga o'tib keyingi amallarimizni o'sha yerda bajarishni boshlaymiz. Chunki chalkashib, agar shu yerda bajaradigan bo'lsa, chalkashib ketib qolib package'larimizni klient qismi emas, backend qismimizga o'rnatib qo'yish ihtimolimiz bor. Shuning uchun terminaldan klient qismiga o'tamiz va VS Code'ni açamız. Mana client kısmımız açıldı. Bize bu kerimiz. Hoş. Hazırça bomboş. Nemeden başlayımız. Birinci uçurtu folderlarımızdan yaratıştan başlayımız. Yani bize ki kanak folder kere source papkamız kere bölgede. Kegen public papki kere bölgede. Bu şu umumi yani index.html ki favicon robot.txt'larimiz turishi uchun folder va webpack nastroykalarimiz uchun alohida xo'sh webpack nastroykalarimiz uchun alohida webpack folderni yaratamiz. Xo'sh, hozircha shular. Ve endi bize kerak bo'ladi. Yani birinci git. Hop, git umumiy bor. Bu yerga alohida npm install qilamiz. Npm init. Yo'q. Npm init install qo'ydim. Npm init. Shu bizning package ishga tushirish uchun buni nomini frontend, yo'q, frontend emas, full stack javascript darslari edi. Eskisi client postfixini qo'shamiz, shunga bir nol versiyasi description qo'yganlarni bo'sh qoldirib turamiz. So, bizim package sonumuz yaratıldı. Şimdi birinci package'imiz, yani webpack'imiz. Fakat webpack'imiz dev dependency ile buluş gerek. Yani minus d kalıtı koysa fakat yani development type'de işletilen diye olabilirler. Yani package'larımızı ne korsatıp koyuşumuz mümkün olan. Yani ular bize onu serverga qo'yganimizdan keyin bize kerak bo'lmaydi. Bizga webpack bilan webpack CLI kerak bo'ladi. Hop, o'rnatamiz. Xo'sh. Mana ko'rishimiz mumkin, ya'ni development qismiga tushdi. Endi agar oddiy o'rnatmoqchi bo'lsak, ya'ni nimalarni oddiy o'rnatamiz? U ya'ni bizda loyihamiz uchun, ya'ni loyihamiz to'g'ri ishlashi uchun kerak bo'lgan narsalar. Ish jarayoniga yordam beradigan narsalar development, ya'ni dev dependency tushish kerak. Loyihamiz uchun kerak bo'lgan, ya'ni package'larimiz oddiy, ya'ni dependency ya'ni qismiga tushish kerak bo'ladi. Bizga bu yerda React
reaktom. Hop. Reaktom. Xo'sh, bizga yana reaks kerak bo'ladi. Nu hozircha shular. Keyin ya'ni qaysidir boshqa yana nimadir kerak bo'lsa, ishtirayonni yana ularni ham o'rnatib ketaveramiz. Xo'sh. Endi bizga nima kerak bo'ladi? Ya'ni birinchi webpackimizni nastroyka qilishni boshlaymiz. Yani source folderimizga qanaqadir bazaviy kod qo'yib qo'yamiz. Yani index.js va app component.js. Bu da qanaqadir app komponentimiz deb bo'ladi. Hozir shunchaki funksiya bo'lib tursin. Buni export qilib qo'yamiz. Ve bu da React DOM'nu alıp React DOM kütüphanesine bize kere bölüldü. Bunda render metodu ve bize unge app komponentimizden bir arşimiz kere bölüldü. Ve bize elementimiz. Kaysa element ki bu render bölüldü. Hop. Get element by id app deyli. Hop, demek bizga endi index HTML'imiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Va app id li bitta element qo'shib qo'yamiz, sababi bizani shuning ichiga ya'ni React application'ımıza şunu içi render kılışı üçün. Hop, React Full Stack Project biraz koyduğumuz. Hoş, bize göre index HTML gerekmez. Hoş, şimdi bunu bazı bir tekşirişimiz için kere bulacağın nesnelerin yazı olamız. Xo'sh, bizda mana bu import larimiz hammasi to'g'ri ishlash uchun bizga kerak bo'ladi Babel. Ya'ni Babel kutubxonasi bizga kerak bo'ladi. Ularni qo'yib olamiz. Xo'p, Babel kutubxonasi ham bizani, ya'ni ishimizni osonlashtirish, ya'ni importlarni ya'ni require orqali emas, yoki boshqacha yo'llar bilan emas, oddiy import shaklida yozishimizga yordam berish uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun ham biz uni dev dependensiyaga joylashtiramiz. Babel core bu umumiy, ya'ni hamma Babel o'zini core ya'ni library, ya'ni package hisoblanadi. Va lekin u Babelimizda yana bizani yangi ECMAScript bo'yicha yangi standartlarimizni poddержка qiladigan yana alohida bibliotekasi bor, PresetEnv. Bu PresetEnv o'sha oxirgi yangiliklarni ishlatishimizga yordam beradi ECMAScriptiga. Xo'p, endi bizani React komponentlarimiz bilan to'g'ri ishlashimiz uchun bizga kerak bo'ladi, ya'ni Babel xo'p Preset React. Ya'ni bu presetimiz aynan React, ya'ni React komponentlarimizni JavaScript orqali ishlatishimizga yordam beradi. Ya'ni bizani JSX kod yozamiz, ya'ni JSX kodimizni u o'sha Reactda create elementlar orqali to'g'rilab yaratib berish uchun yordam beradi. Hop, endi Babelni nastroyka qilishimiz uchun Babel RC kerak bo'ladi va bizada Babel RC'de nima bo'ladi? Bu yerda o'sha qoidalarimiz bo'ladi.
Bebelimiz kanaka yani nimalardan tashkil topgan bo'ladi, qanaqa qoidalar bo'yicha ishlaydi, shunaqa. Ya'ni bu yerda presets degan properties bor. Unda shu ya'ni kodimizni qayaqa preset, ya'ni qanaqa tayyor yangi feature'lar orqali ishga tushirish kerak bo'ladi. Ya'ni o'shalardan o'tkazib yuborish kerak bo'ladi. Ya'ni bizaga kerak bo'ladi, ya'ni ES6 yoki o'sha ES2020 yangiliklarini ishlatishimiz uchun o'sha preset env bizga kerak bo'ladi. Preset env. Va xo'sh. Bizada ya'ni React bilan ishlashimiz uchun, ya'ni JSX'lar bilan to'g'ri ishlashimiz uchun, ya'ni Preset React kerak bo'ladi. Xo'sh, faqat lekin bitta ya'ni qo'shimcha qilamiz. Ya'ni buni konfiguratsiya qilishimiz mumkin. Hamma presetlarni o'zining konfiguratsiyalari bor. Uni o'sha Babel dokumentatsiyasidan kirib ko'rsa bo'ladi. Xo'p, ya'ni JavaScript, ya'ni React presetda runtime degan, ya'ni optioni bor. Ya'ni bu nima degani? Bizi bu JavaScript fayllarimizda ya'ni React komponentlarni, ya'ni JSX'larni yozish imkoniyatini beradi. Ya'ni bizi oldin biladigan bo'lsangiz, misol uchun agar bitta hozir bizda qanaqadir return qanaqadir ya'ni JSX ishlatmoqchi bo'lsak, bize kerak bo'lardi, ya'ni React'ni import qilib olishimiz kerak bo'lardi. İşte bu narsa bizni to'g'ri ishlash uchun. Ya'ni import qilib olish majburiydi. İşte bu JavaScript ichida JSX yozishimiz uchun. Mana shu narsani runtime vaqtida o'zi joylashtirib qo'yish imkoniyatini beruvchi konfiguratsiya hisoblanadi. Automatic. Ya'ni kaliti berib qo'yilsa, bizada ya'ni o'sha JSX presetimiz o'zi ya'ni yo'q bo'lsa avtomatik o'zi qo'yib yuboradi ishlash jarayonida. Xo'sh, bu ketdi. Endi webpackimizni o'zini konfiguratsiyalarini boshlaymiz. Xo'sh, buning uchun biz boshlang'ich bitta konfiguratsiya yasab olamiz. Ya'ni base config bo'ladi. Ya'ni webpack base config.js. Ya'ni bu nimagaki bizada productionda ya'ni skriptlarimiz boshqacha build bo'lishi kerak bo'ladi, developmentda boshqacha build kerak bo'lishi kerak bo'ladi. Va shu ikkalasini duplikat qilmaslik uchun konfiguratsiyalarini bitta base qilinadi va base'i ya'ni webpack merge degan kutubxonasi orqali birlashtirib ishlatiladi. Xo'sh, buning uchun bizga o'sha kerak bo'ladi yana qo'shimcha. Xo'p, webpack dev server, ya'ni dev shaklda ishga tushirish va webpack merge kerak bo'ladi. Xo'sh, o'rnatilgungacha biz qolgan webpacklarimizni yaratib qo'yamiz. Webpack dev js. Xo'p, webpack ya'ni prod.js. Ya'ni production qismida. Va bizaga ya'ni dev serverimizni ishlatish uchun alohida ya'ni server shaklida ishlatish uchun unga yana alohida konfiguratsiya ishlatamiz. Shunda biz dev serveri ichida konfiguratsiya qila olaylik. Webpack server js. Xo'sh. Ya'ni endi base webpackimizni nastroyka qilishni boshlaymiz. Bizaga birinchi o'chirda kerak bo'ladi ps. Bu Node.js o'zini bibliotekasi.
Ya'ni Webpack ham Node.js orqali ishlaydi. Shuning hisobiga biz Node.js hamma kutubxonalarni ishlata olamiz. Ya'ni fayl o'qiydigan kutubxonalar yoki boshqa kutubxonalar. Xo'sh. Endi biz ya'ni konfiguratsiyalarimizni alohida-alohida, ya'ni Webpack o'zini qoidalar bo'yicha alohida-alohida qismlarga bo'lib chiqamiz. Ya'ni bu entry qismi, ya'ni bu kirish nuqtasi, ya'ni JavaScript, ya'ni Webpackda kirish nuqtasini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Kirish nuqtasi, kelgan chiqish nuqtasi, ya'ni chiqayotganda bizda nimaki qanday holatda chiqadi, ya'ni qayerda folderga yozib qolinadimi, boshqami? Bu yerda payiz qolib ketibdi. Xo'sh, ya'ni chiqish nuqtasi. Xo'sh, yana bizda hop. Pluginslar bor. Ya'ni bizda pluginlarimizdan ro'yxati Webpack ishlatadigan const. Xo'sh, yana rules. Ya'ni qoidalar. Qoidalar. Xo'sh. Entry, ya'ni kirish nuqtasi hop. Plugins qoidalar. Xo'sh. I все. Mana Webpack o'zini nastroykasidan ham bitta ko'rib eslasak bo'ladi. Xo'sh, Webpack. Ya'ni mana entry qismi out, ya'ni yana loaderlarimiz bor. Ya'ni loader qismi, hop, pluginlar qismi, mod va environment. Ya'ni mod qismlarini biz har bitta modni o'zida ko'rsatamiz. Xo'sh, loaderlar, ya'ni bizda loaderlar kerak bo'lar ekan. Export yok. Biz Node.js'te yazatkanımız için modül export. Ha, bu lahamasın bir tık config. Yani bir tık birleştiremiz. Yani entry kısmı. Output kısmı. Ha, plugins kısmı. Qoidalar qismi modul üstü bo'ladi. Modul. Ya'ni birinchi uchirda biz kirish nuqtamizdan ko'rsatamiz. Ya'ni kirish nuqtamiz bu shu source papkamizdagi index.js hisoblanadi. Bunaqa source pop yo'q. Bizda bir ma ya'ni source index.js. Xo'sh, ketdi. Ya'ni kirish nuqtamizni ko'rsatdik. Endi bizga kerak bo'ladi bizani ya'ni komponentlarimiz yoki shu JavaScript fayllarimizni hammasini yig'gandan keyin qatga joylash kerak bo'ladi. Bunisi uning uchun public page'ni ko'rsatamiz. Ya'ni public page biz o'zimizni page'ga, mana shu page'ga. Xo'sh. Ya'ni yana bizga ko'rsatishimiz mumkin file name, ya'ni ko'rsatish kerak bo'ladi. Bu narsa ya'ni shu JavaScript chiquvchi fayllarimizni qanaqa nomda bo'lishi yoki qanaqa papkada bo'lishi kerakligini shu narsani ko'rsatsak bo'ladi. Va biz VS-da ko'pincha o'rganilgan aynan JavaScript folderda, ya'ni JavaScriptlarimiz turadi. Va bu yerda o'zini name'lari bor.
Ya'ni o'zini qanaqadir patternlar bor. Bizani ya'ni JavaScriptlarimizga name tanlash uchun name deyishimiz mumkin yoki common bitta common degan qanaqadir common JS'ga yoziladigan qilishimiz mumkin yoki name nuqta hash ya'ni har bitta script har bir har gal render bo'lganda o'zini hash bo'ladi hash bo'yicha qilishimiz mumkin va hokazo. Xo'sh, shunday qoldiramiz ya'ni nomi bo'yicha bo'ladi. Xo'p, bizda endi kelgan chunklarimiz uchun xo'p chunklarimiz hozir zarur emas bizga kerak bo'ladigan narsa ya'ni biz qaysi joyga yozish kerak bo'ladi. Bunda bizga biz kutubxonasi kerak bo'ladi. Ya'ni biz kutubxonasiga name biz kutubxonasi absolut putchi qaytaradi ya'ni to shu root papkamizdan keladigan putchi ko'rsatadi. Shuni hisobiga biz webpack papkasidamiz. Shuning uchun biz ya'ni source papkamizni yoki shu URL'imizni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz shu URL'da build degan ya'ni papkaga tayyor bo'lgan xo'sh tayyor bo'lgan JavaScriptimizni shu yerga joylaymiz. Xo'sh. Yana biz Babel ya'ni o'rnatdik. Babel o'rnatganimizdan keyin biz ya'ni qoida yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni qanaqa qoidaki shu hamma JavaScript fayllarimiz ya'ni rol ile hop bu yerda regex qabul qiladi. Hop biz aytamiz ya'ni nuqta js. Xo'sh, hozir bizda faqat js, lekin jsx bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun buni qovusga olamiz. JS yoki JSX bo'lgan hamma fayllarimiz. Xo'p. Lekin JS va JSX fayllarimizning o'rtasida uchrashishi ham mumkin. Shuning uchun biz oxiriga dollar belgisini qo'yamiz. Bu nima degani? Ya'ni oxiri JS yoki JSX bilan tugaydigan hamma fayllarimizniki ya'ni shu qaysidir loaderni ishga tushiramiz. Ya'ni bizani loaderimiz bu Babel. Babel loader. Hop, uning uchun biz Babel loader ham qo'yib yuborishimiz kerak bo'ladi. Loader. Hop, Babel loaderimiz qo'yildi. Va biza buddan Node modulsimizni ichidagilarni ham ya'ni JS fayllarini ham bizga yig'ib kelmasligi uchun biz node hop exclude orqali biz ya'ni node modulsi chiqarib ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham hop regex bo'ladi. Regexda просто string bersangiz, o'sha papkani o'zini qidiradi. Xo'sh, bizaga boshlanishiga aynan shu ya'ni loaderimizdan o'zi kifoya. Xo'p, bizaga qanaqa pluginlar kerak bo'lishi mumkin? Bizaga birinchi o'chirda kerak bo'ladigan plugin bu HTML Webpack plugin. Ya'ni bizaga bu index.html'imizga bizaga yig'ilgan JavaScriptimizni joylab qo'yishi uchun kerak bo'ladi. Xo'p, HTML Webpack plugin. Mana ya'ni buni install qilamiz. To'liq olsa ham bo'ladi. Mana save dev bu boyga minus d kalitini to'liq varianti. Xo'sh, bizga ketdi. Biz endi aynan shu HTML Webpack plugin'i import qilishimiz kerak bo'ladi.
Hop, HTML Webpack plugin ketdi. Va mana bu yerda bu pluginimizni qanaqa ishlatish. Ya'ni biz pluginsga qo'yishimiz kerak bo'ldi massivga. Hop. Plugin o'zining dokumentatsiyasiga o'tib, konfiguratsiyalarini ko'rsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda qaysi faylga joylash kerak bo'ladi, qanaqa template, ya'ni inject bo'lishi. Xo'sh, ya'ni boshqa misol CSS fayllar bo'lsa, ularni ham HTML indeks seçtiğimizde otomatik o'zi biriktirib qo'yadi. Yani oxiriga qo'shib qo'yadi. Biz bu yerda qo'shishimiz shart bo'lmaydi. Yani mana bu yerda konfiguratsiyalar ko'p. Buni endi o'zingizlar yana ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Ya'ni bizda bazaviy konfiguratsiyani olamiz. New Webpack plugin. Yani bizda inject birinchi uchrashda true qilamiz. Stopu bizden indeks seçtiğimizde o zaman otomatik yapıp koyuşu için. File name. Bize de index.html ve template. Bu file name bu build bugünden ki gen ne file bulan yazıp koyadı. Yani bu build gen papkaya output kırışı kursettik. Ve şu build papkamızda kanaka file yani indeks seçtiğimizde. Yani bu kaysını template sıfatı da kaysları HTML'ı kursettiği bulan. Bunun için bize şu public papkamızdaki index HTML'ı kursatıp koyalım. Ve bunda özüne yani mini file yani diyeyim obyekti var. Hop. Mini file. Yani bu da harhal boolean yoki obyekt yani bu ichidagi ya'ni JavaScript, CSS, HTMLlarimizni minifikatsiya qilib beradi. Ya'ni kichraytirib beradi. Xo'sh, biz bu yerda true ko'rsatishimiz mumkin yoki qanaqadir aynan qaysidir elementlarni minifikatsiya qilish etishimiz mumkin. Misol uchun bizda remove comments bor. Buni true qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, yana nimalarimiz bor? Hop. Minify CSS true. Hop, JS'larimiz JavaScript alohida fayldan import bo'lganicha bizga kerak emas. Hop, bizda yana remove empty attribute, ya'ni bo'mbo'sh attributlarni o'chirib tashlaydi. Xo'sh. No, bizga hozir tushunimiz yetadi. Xo'sh, pluginlarimiz ketdi. Bu yerdan config export qilamiz. Endi webpack o'zini dokumentatsiyasiga qaytamiz. Bizda hech narsa qolib ketmadimi? Hop, output. Yani output'ı ko'rsatdik bize. Hop, loaderlarimiz ketdi. Hop, pluginler. Aha. Model resolution. Qanaqadir ma'noda konfiguratsiyalar bor. Xo'sh, hech narsa qolmadimi? Ya'ni bizda adashmasam resolve bor edi. Ya'ni resolve'da biz har xil aliasli ishlatsak bo'ladi. Mana resolve, mana aliaslar. Ya'ni biz papkalarni mana bunaqa qisqa shaklda yozishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa 3 ta nuqta o'z utils'dan olib kelgan emas. Просто utils desek, keyin biz mana bu yerda уже import qilayotganda shunchaki utils deb ko'rsatib ketishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh. Misol uchun bu yerda yangi folder yasaymiz. Assets degan. Ya'ni qanaqadir rasmlarimiz, fontlarimizni import qilishimiz kerak bo'lishi mumkin. Xo'p, bunga xo'sh.
Yani asset bize gelen de kere bölgede resolve top alias hoş assets diyemiz ve bu da yani absolut put ko'rsatilishi kerak ekan. Biz ham xuddi shunaqa shutdan olib, absolyutni put ko'rsatamiz aliaslarimizga. Hop, biz resolve dir name bu webpack folderimiz yopib keladi. Source'ga kiramiz va assets. Shunaqa shaklda aliaslarimizni ishlatsak bo'ladi. Hoş. Ha bu da kerimiz. Bize ki hazır. Yani extension'lar kursatıp geçirmemiz mümkün burada. Yani kanaka file'lı işletilmeli. Bu ne olması böyle hoş. Mesela. Hoş. Yani jazz, JSON. Yani bize de hop, JSX buluşma mümkün bize de yine. TypeScript. No, yani bize ne? Yani JS'imiz arkali import kılınca kanadır başka file'la buluş mümkün. Yani bu nasıl TypeScript file buluş mümkün, Wasm file buluş mümkün. Lakin bize ki hazır ki benim için Wasm'ımızı kerimiz, maşinimizi kovursun. Yeter. Yani başlangıç. İşki çörüşümüz için. Hop, şimdi bu da resolve hem kurtarışımız kere burada. Yani resolve kurtarışımız. Hop, şimdi hop, dev. Yani webpack'ımıza nasıl bir kuşkucağımız. Bu da uca anca iş kemrak burada. Yani bize boy gibi webpack merge kutuphanımıza input kalışımız kere burada onun için. Webpack merge kere bo'ladi. Va bizga hozirgi konfiglarimiz kere bo'ladi. Konfig. Webpack base'da. Hop modul. Modul export qilamiz. Bize merge yani funksiyamızda birinci argument sıfatı da asası yani base konfigürasyonumuzdan kursatamız ve bottan koşumça bize özümüz konfigürasyonu kursatımız mümkün. Bottumuzu mod kursatamız yani bu development yani kursatıp yani kursatıp kitamız. Ve development kısmında dev tool'umuz yok olmasın diyemiz. Hop source map yazıyor böyle. Hop, mana bu o'zi ko'rsatayotgan ekan. Hop, mana source map. Ya'ni bu qismi uchun aynan shuni o'zi yetarli. Xo'sh. Komponentimiz tayyor. Hello world. Bu qachon kerak bo'ladi? Dev serverga qanaqa build qilish kerak bo'lib qolsa, aynan shu dev serverga development shaklida build qilishimiz mumkin bo'ladi. Hop, lekin o'zimiz agar misol uchun server shaklida buni olib, hozir run qilamiz desak, hop bizga boyagi
Mürslerimiz hamısı kere bolada. Hop. Fakat bize de uja hop config bize de bezmez. Dev config'ini olamız. Bize tayyor bor. Dev config'i. Ve hop. Fakat bize dev config'i config degan ya'ni model default export qilgan bo'lgan uchun config kodini ishlatamiz. Bugun bizga bu kerak bo'lmaydi. Bizga faqat dev serverini nastroyka qilish qoladi bu yerda. Serverimiz ya'ni ishga tushish uchun. Ya'ni bu yerda hostni ko'rsatamiz. Local host. Open ya'ni RAM bo'lgandan keyin avtomatik ochilib ketishi. Keyin hot reload uchun hot degan parametr bor. Xo'sh. Shuni o'zi hozircha yetadi. Ya'ni endi buni ishga tushirib ko'ramiz. Hop, endi bu ishga tushish uchun bizda skript yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni npm skript yozishimiz kerak bo'ladi. Bu narsalar hammasi to'g'ri ishlashi uchun. Hop, dev uchun biz oddiy webpack o'zini build qilamiz. Faqat webpack, agar webpack o'zini shunday ishga tushirsak, ya'ni boshlang'ich qismdan webpack config.js qidiradi. Shuning uchun biz o'zimizni ya'ni faylimizni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni webpack dev js kerak bo'ladi. Va serverimiz uchun server qismi kerak bo'ladi. Xo'sh, bizda modlarimiz hammasi ko'rsatilgan. Faqat bizda dev server aynan ishlash uchun bizga serve degan, ya'ni webpack serve desak, aynan webpack dev serverimiz orqali ishga tushiriladi. Xo'sh. Aha, bizga config kalitini qo'ymamiz. Yani config kaliti config'i aynan shu fayldan olgan deb ko'rsatadi. Config. Xo'sh. Birinchi oddiy devda build qilib ko'ramiz. Ya'ni build papkamizga tushyaptimi? Xo'p, xo'sh, base'imizni ko'ramiz. Xo'sh, bizaga ya'ni absolyut pazni ko'rsatgin deyapti. Lekin biza hop, public path'ı ko'rsatdik, ya'ni public path'dan attestation'ni olish kerak edi. Hop. Hop, webpack o'zida ko'ramiz. Output'ga qanaqa konfiguratsiya qilingan. No file name. Yani pazga absolut paz berilgan file name oddiy file name. Xo'p, mana ko'ramiz. Shunchaki name bo'lsa
Kechiramiz endi hurmatda. Ha mana yig'ildi. Ya'ni buildimizga main.js va source mapimizni mana generatsiya qilib berdi. Va mana main.js'imizni o'zi ulab qo'ydi avtomatikki. Ya'ni HTML webpack pluginimiz. Lekin nega aynan JS folderga qo'yib bermadi? Bitta ko'ramiz endi. Ha. Prosta boshiga slash qilib qo'yganmiz hisobiga ekan. Mana endi JS kodida mana skript ham avtomatikki o'zgardi. Xo'sh. Endi ya'ni reaktimiz to'g'ri ishlayaptimi? Ko'rishimiz kerak bo'ladi endi. Ya'ni serve komandasi orqali mana avtomatik ochildi. Hello world. Ha, biz boya dev server deb portlarni ham ko'rsatishimiz mumkin. Bu yerda port 3000 deb ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Hozir esa 8081 portda ishga tushirdi. Komponentimiz ham, ya'ni render bo'ldi. Xo'sh. Endi yana bizga nimalar kerak bo'ladi? Ya'ni bizga faqat ya'ni reactimiz faqat qanaqadir komponentlar emas, stillardan ham tashkil topgan bo'ladi. Va biz loyihamizda styled components'lar bilan ya'ni ishlash rejalashtirilgan. Shuning uchun ham bizga styled components kerak bo'ladi. Xo'sh. Styled components. Styled components. Hop, styled components tayyor. Lekin styled components'lar JavaScript faylda yoziladi. Lekin JavaScript hali styled components'larni tushunmaydi, ya'ni bizani babelimiz tushunmaydi. Shuning uchun biza unga ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni aynan styled komponentlarni ham hop render qilgin deb. Buning uchun ya'ni styled komponent dokumentatsiyaga o'tadigan bo'lsak, o'zi hop dokumentatsiyasi ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Installation. Xo'sh. Buni ko'rsatmayapti. Ya'ni stillarimizni buni bunaqa, ya'ni komponent shaklida yaratib olishimiz mumkin bo'ladi. Hop, bitta styled komponent yozamiz endi. Import. Hop, styled. Hop, app container deymiz. Va styled. Div tagligi, div tagli komponent yaratgan deymiz. Va uni misol uchun display flex bo'lsin. Hop, width the 768 piksel bo'lsin. Ya'ni o'rtada bo'lsin deymiz. Hop. Mana shunaqa ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Stillarni yozgandan keyin buni komponent sifatida shunchaki ishlatamiz. Mana. Xo'sh, ko'ramiz. Ya'ni mana bu elementni ko'radigan bo'lsak, biza komponent ishlatganimiz bilan bu o'sha div biza xohlagan div komponentini yaratdi va uning ichiga bizani tekstimizni qo'shdi va
stillerini ham o'zi yozib qo'ydi. Xo'sh, endi bizaga, ya'ni yana nima kerak bo'ladi? Bizani xatolarimizni kuzatib borish uchun bizaga yeslint kerak bo'ladi. Ya'ni, misol uchun qaysidir JavaScriptimizda xato bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, bu narsalarni hammasini kuzatib borish kerak bo'ladi. Xo'sh, buning uchun bizga kerak bo'ladi install qilamiz. Ya'ni yeslint. Hop, yeslintni konfiguratsiya qilish uchun uni o'zini ya'ni faylini yaratamiz, konfiguratsiya faylini yaratamiz. Ya'ni unda obyekt bo'ladi. Xo'sh, va bu yerda biza uni konfiguratsiyalarini ko'rsatishimiz mumkin. Birinchi o'chirda environment'ini ko'rsatamiz. Ya'ni proyektimizda nimalar bo'ladi. Hozir hamma error berishni boshladi. Nima yoki ya'ni misol uchun pass import qildik, u qayerdan kelyapti, u narsalarni bilmaydi. Shuning uchun biz kerakli environment'larni ko'rsatib ketamiz. Xo'p, birinchi o'chirda bizga browser kerak bo'ladi. Ya'ni Windows degan globalni obyektlar yoki o'sha browser qanaqa API'larni ishlatmoqchi bo'lsak, xato bermasligi uchun. Xo'p. Node.js pekejlari va uni elementlarini ishlata olishimiz uchun kerak bo'ladi. ES6. Hop, agar test yozadigan bo'lsak, jest. Xo'sh. Atom test, common jest. jQuery bizga yozmaymiz, keragi yo'q. Hop, agar mockada test yozadigan bo'lsa, mockani to'g'ri qo'yib qo'ysa, to'g'ri ishlayveradi. Hop. Bizga uradi boshqa narsa kerak emas. Hop. Endi bizani yeslintimiz, ya'ni Babel bilan to'g'ri ishlashi va reaktlarni hammasini, ya'ni biza JavaScriptga faqat bitta loader qo'ydik, ya'ni Babel loader qo'ydik. Biza ya'ni yeslint loader qo'yib, uni JavaScriptlarni yana bir marta tekshirishimiz mumkin. Har gal. Lekin uni o'rniga bizada Babel loader bor. Shuni hisobiga, ya'ni Babel orqali ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda parser bor. Ya'ni qayerdan oladi. Biz unga ko'rsatamiz Babel yeslint parser. Ya'ni Babel loader ishlagan payt ishlaydi. Babel yeslint parser. Xo'sh. Yeslint dokumentatsiyasiga bitta kiramiz. Xo'sh, bizaga ya'ni bizaga yana qoidalar kerak bo'ladi. Aynan qanaqa qoidalarki, aynan shu qaysidir pluginlar bilan ishlash uchun kerak bo'ladigan qoidalar kerak bo'ladi. Ya'ni biza ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Proyektimizdagi, misol uchun, JavaScriptlarni qanaqa qoidalar bilan tekshirish. Ya'ni u yerda nima proyekt, shunga qarab, ya'ni uni qoidalari ham o'zgaraveradi. Xo'p, bu yerda yeslintda o'zini rekomendat qilingan konfiguratsiyalari bo'ladi, lekin biz aynan ya'ni React qoidalari bo'yicha misol uchun ishlaydigan bo'lsak, bizga bu narsa kerak bo'ladi.
Hoş. ESLint React plugin bulmuş gerek. Böyle. Aynen böyle şu plugin kere böyle de. Tabi ESLint koyacağımız. Open pin install. Yani şu React'te yazış kaydaları boyunca kursatamız. Hoş. Derslerimiz gitti. Extends. Hoş. Yani bu da onun özünün kaydaları var. O kaydaların rules arkayı bunu başkası böyle diyene. Hop. Yani React Hooks diye bir plugin var. Yani hook ile işleş kaydaları. Ha, bu plugin'e bir kere böyle bize ki. İyi. Adaştım. Ustalık kopya gereken mi? Hop extends ki bunu koşup koyalımız. Evet. Hoş. Şimdi bize yeslint loader'ımız gerekiyor burada. Yeslint webpack plugin. Aha. Hoş. Manager. Hoş. Uşu yeslintimiz. Yani VS Code o'zi da işlashni başladı. Lekin biz mana bu React'te auto import qilib qo'yganimiz hisobiga biz mana bu qoidani olib o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bunun için hop rol eski kiramız ve şu kaydanı yani yazamız ve şu kaydanı off koyamız. Benim sevim hatalı bir yermedi. Hoş, şimdi bitti yok kanalda komponent import kurşu hareket kılamız. Son için test diye. Ve bunu yani VS Code ESLint'i doğru çıkartı. Lekin biz hani uzun zamanı ESLint'imiz işte şimdi tekşiramız. Hop, dev. Bana işlemedi. Demek ki bize yani Webpack plugin'ini koymadık. Hop. Ve bunu pluginlerimizi koşup koyalımız. Base. New.
Tamam, endi ishga tushirib ko'ramiz. Mana o'sha xato berishni boshladi. Ya'ni noto'g'ri skript yozib qo'ysak. Xo'sh, bugungi darsga xo'p shu ya'ni xo'sh shu konfiguratsiya yetadi. Keyingi darsda yana davom ettiramiz. Keyingi darsda o'sha style lint, husky va commit lint, ya'ni commitlarni tekshirish va boshqa konfiguratsiyalar qo'shib chiqamiz.